Baliqlar o'rtaga ko'rgan. Zo'r, yog'siz, 100% tomosha qilasizlar hozir baliqni bor-ku. Olg'a vodiy. Laykni bosib, kommentlarni portlatinglar. Tayyor turinglar. Olib beryapman. Keladi, keladi. 1 2 3. Be. 20 tamiz xudo xohlasa, 190 gramm baliq. 19 kilo 900. 19 kilo 900. Ichida bitta kattarog'i bormidi? Yog'ini tekshirishga Ha, qo'yna. Keladi, hammasi anaqaga o'xshab ko'rinadi. bir xil. Bir xil. Qara haligi. Mana burchakdagi. Mana, Mana. mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana baliqlarimizni kontrol qildik, tomosha qilinglar. Buni ovozini qarang, buni yegan odam bor, voy dod deb yuboradi. Buni qarang, ovozini qarang buni. Hozir yeyishni ham ko'rsataman, qarsilagan ovoz chiqadi og'zimdan. Bismillahirrohmanirrohim. Voy dod. Buni qarang. Achchiq bilan yesangiz bor. Tomosha qilib turinglar. Laykni bosib, mana baliqlarimiz pishdi mana, tomosha qilib turinglar mana. Hozirgi solgan baliq mana. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ovozini qarang, tilsillayapti-yu bu. Yangi yoqda bali boshqacha bo'ladi. Bismillah. Endi mana hozir Xudo xolasa buni ta'mini tatamizda mana Xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Bir baho beraylikcha. Joningga shu yetkazganiga shukr. Rangini qarang, tillo rangi u. Sazanni zo'ri bo'ladi shu. Bismillahirrohmanirrohim. O'ta mazza, o'ta. Qilqoni ham yo'qolib ketdi buni, bor umuman yo'q. At. Qoni ham oshib ketdimi? Ha? Meniki to'yyapti, Xudoga shukr. Laykni bosib, kommentariyaga zo'r narsalar yozib, portlatib olinglar. Zo'r videolar qo'yib turaman, Xudo xolasa. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Yaxshi kunda ko'rishib olaylik.